İnsan hayatı ve salomatligi oli qadriyat. Biroq bu jihatlarni inobatga olmaydigan, o'z manfaati yo'lida o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'yadigan shaxslar ham afsuski jamiyatimizda uchrab turibdi. Bojxona organlari tomonidan bu borada tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilib, kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga o'z vaqtida chek qo'yilmoqda. Misol uchun 2022 yil va joriy yilning o'tgan davri mobaynida aniqlangan 172 ta bojxona qonun buzilish holatlarida jami qiymati 15 milliard 475 milyon somlik 338.747 dona kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy olib o'tilishi va ichki hududdagi aylanmasiga chek qo'yilgan. Navbatdagi lavhada ana shunday holatlar haqida so'z boradi. Toshkent shahar bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari tomonidan Chuqursoy texnik idora temir yo'l chegara bojxona posti kichik inspektor kinologi hamda O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahar boshqarmasi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Oldindan olingan tezkor ma'lumotlarga asosan O'zbekiston fuqarosi Usarov boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtotransport vositasi Ohangaron Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotgan vaqtida Bektemir tumani hududida to'xtatilib, xolislash ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada transport vositasida yo'lovchi sifatida ketayotgan O'zbekiston fuqarosi Nishanbayevga tegishli bo'lgan qora rangli sumkaning ichida Tropikamid nomli va tarkibida Zaliplon nomli kuchli ta'sir qiluvchi modda mavjud bo'lgan Silafen nomli dori vositalari borligi aniqlandi. Shundan so'ng ayolning ko'rsatmasi asosida tezkor tadbir poytaxtimizning Sergeli tumanida davom ettirilib, ushbu dori vositalarini qabul qilib olish kerak bo'lgan fuqarolar ham ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. So'ngra tezkor tadbir davom ettirilib, Chilonzor tumanida joylashgan mehmonxonalardan birining ushbu fuqarolar tomonidan ijaraga olingan xonasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida, u yerda ham fuqarolar tomonidan saqlab kelinayotgan 10 dona Tropikamid va 14 ta konvalyutada jami 137 dona Silafen nomli dori vositalari hamda 1 dona Snup yozuvli yelim flakonda rangsiz suyuq moddalar borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida vaqtincha saqlovga olindi. Shuningdek, ushlab qolingan fuqarolardan birining Lacetti rusumli avtotransport vositasida ham 1 dona Tropikamid, ikkinchi fuqaroning yonidan esa bir dona sunup yozuvli suyuq modda borligi aniqlandi. Shunday qilib o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida taxminiy qiymati 144 million 160 ming so'mlik jami 489 dona Tropikamid, 727 dona Silafen nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari va 2 dona sunup yozuvli rangsiz suyuq moddalarning noqonuniy aylanmasiga o'z vaqtida chek qo'yildi. Navbatdagi holat Samarqand viloyati bojxona boshqarmasi Jartepa chegara bojxona postida aniqlandi. Ushbu fuqaroning yuklari tegishli tartibda xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida, jigar rangli sumka ichida 9 ta konvalyutada jami 90 dona tarkibida trigeksifenidil nomli kuchli ta'sir qiluvchi modda mavjud bo'lgan sikladol nomli psixotrop dori vositalari yashirilgani fosh bo'ldi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.